Navo musiqiy telekanali taqdim etadi. Bizni milliy musiqa ijrochiligimiz sohasida o'ziga xos maktab yaratgan sohir nafas hofizlarimiz qatorida O'zbekiston xalq artisti ustoz Orif Hoji Ali Maqsumov desek o'rinli bo'ladi. Nomma bitib man yolladim. Sohib jamol kelgan. Yakshanba. Bu sizlarni menga yurakdan qilgan sovg'alaringiz bo'ldiki, meni shu shunaqa davrada shu yana ham ilmimiz yoda qilib berdi meni, kimligimni ifoda qilib berdi deb juda xursand bo'lganman. Halima Nosirovada o'qibman. Shavkat Mirziyoyevda o'qibman, Rifatilla Qosimovda o'qibman, Komila Aminovada o'qibman, Berta Davidovada o'qibman, Orif Hoji Dodada o'qibman. Soat 15:50'da. Bu inson shunaqa zotki o'zini farzandlari qatorida ko'rardi hamma shogirdlarini. Sizni ko'rsatib avval sizga banan qalardim. Oilada ko'pchilik bo'lib yashaganimiz uchun shunaqangi bir-birimizga mehr, oqibat bir yuksak darajada bo'lgan. Yorni oynakdan qarang nozuy quda yotgan mikin. Javohir yoki qiyin